Non olib kelgan xotinlarga bergansizda nomeringizni. Ya kallang joyidan qanaqasiga olib kelgan xotinlarga nomerimni hozir bilaman. Alo. Alo. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ana adashib SMS yuboribsizlarda. Yo'q, rais buva, tanimadingizmi? Manga bering. Boshqa joyga tushdilar. Manga bering. Manga. Boshqa joyga tushdi, qo'ysangchi, unaqa gapingni. Boshqa joyga tushib qoldim deyapti-ku. Quloqlarim bilan eshitdim. Quloqlarim bilan rais buva dedi. Xotin Qanaqasiga rais buva deydi? Ana nima degansan meni telefonimga? Alda. Ha, ana. Ha. Ana. Men bildim kim yozganini. Prank qilsan menga. Yo'q. Nima? Prank? Prank qildingiz menga hozir onangiz bilan o'tirganimga, ana kuni, tunov kuni sizga prank qilganimga hozir endi o'zingizcha menga prank qildingiz a? Hozir SMS yozdingmi, o'g'lim?